Assalomu alaykum Samarqand, assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Navbatdagi obyektimiz Samarqand viloyatining Pastdarg'om tumanida Charxin shaharchasida bitgan obyektimiz bu. Juda ajoyib terib berishgan ustalarimiz. Bizda o'sha ramkasi qora metall granitdan bo'lgan, ramkadan keyin qalamchasidan keyingisi ham 4 santimetrlik, u ham metall granitdan bo'lgan. Hammasi original, bunaqa sopol yoki Eron kafelidan qo'ymaganmiz. Hammasi original, eng zo'r kafillardan bo'lgan. Bu ramkasi ichidagi g'ishlari g'azg'on marmaridan bo'lgan. O'zimiz sexda tayyorlab berganmiz. Bizning manzilimiz Pastdarg'om tumanida, Samarqand shahardan 15 kilometr uzoqlikda, Ag'ron mahallasida, Karaganda degan eski joy. Manzilimiz shu yerda. Telefon nomerimizni ham qoldirganmiz. Sifatli qilib tayyorlab beramiz. Ustangiz yo'q bo'lsa, ustalarni ham topib beramiz. Yo'q, ustam bor, menga materialni o'zi kerak desangiz ham, materialni o'zini ham tayyorlab beramiz. Hozir mana shu soqolimizni 1 kvadrat metr narxi usta puli hamda materiali bilan 400 ming so'mga bityapti hozirgi vaqtda. E'tibor beramiz, usta puli va material toshlari faqat. Uy egasidan olinadigan narsa qum, sementi, vilarini olib berish kerak. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Eng sifatli ustalarimiz sizlarga chiroyli qilib terib berishadi. Orqa tarafdan oblisovkasi ham bitgan. Ko'rinishi juda ajoyib, mos tushgan. Qo'limiz bilan hozircha Samarqand bo'ylab xizmatdamiz. Rahmat hammaga.